Endi bizning kanalimizdagi ilova orqali aynan ilovaning nomini video oxirida aytib o'taman va ishlatish haqida ham to'liq ma'lumotni beraman. Ya'ni bitta ilova orqali respublikamizda mavjud bo'lgan barcha viloyat, tuman va xususiy kompaniya kanallarini, o'zbek kanallarini siz tomosha qilish imkoniyatini qo'lga kiritasiz va bundan tashqari pullik va bepul Rossiya kanallarini va boshqa ko'plab Turkiya, Ukraina kanallarini ham bitta ilova orqali tomosha qilishingiz mumkin. Buni imkoniyatni qo'ldan boy bermay, videoni to'liq ravishda tomosha qiling, videoga like bosing va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Smart televizorlar, TV boxlar, super funksiyali pristavkalar uchun mo'ljallangan ayramish, ya'ni gapirib qo'yib berish, mishka vazifasini bajaradigan va ba'zi funksiyalarni bajarish uchun mo'ljallangan pultlar haqida ma'lumot berib o'tmoqchiman. G10S eng ommalashgan pult hisoblanadi. Aynan shu modelni svetnoy rejim funksiyasi bor, ya'ni nochnoy rejim. Tunda knopkalari yonish rejimi mavjud bo'lgan yangi modeli. Bundan keyin G20S Pro tashqi ko'rinishi hamma narsaga ulashish mumkin. G30 tashqi rasmi yo'q, lekin juda ham funksionalni, ya'ni funksiyasi juda ham ko'p bo'lgan pult. Oxirgi pultimiz G50 modeli, mana tashqi ko'rinishi. Bu pultlarni to'liq obzorini tez kunlarda kanalimda xudo xohlasa video qilib chiqaraman. Buning uchun videoga like bosing, kanalimga obuna bo'lishni unutmang. Eng avvalo Telegram kanalimga kirasiz. Kanalimning nomi xuddi YouTube kanal nomi bilan deyarli bir xil. Shu nom bilan qidirsangiz Telegramdan topasiz va kanalimga kirasizda poisk beradigan joydan Zero TV yoki Zero deb poisk bersangiz faqat fayllar bo'limi ichidan bitta ilova chiqadi. Boshqa programma chiqmaydi. Ya'ni bundan oldingi yoki keyingi chiqadigan videolarimdagi programmalarni ham shu asosiy kalit so'zdagi ilova nomi uzun bo'lsa, kalit so'zni Zero TV bo'lsa, Zero deb qo'yib beradi. Boshqa nomlari bo'lsa, asosan kam takrorlanuvchan nomni qidirish orqali kanalimni topib, ustunlikka qilib olasiz. Ilovani ichiga kirganingizdan so'ng, ilovani logotipi, ya'ni rasmi chiqadi va rasmini tagida Добавить playlist yoki ingliz tilida bo'lsa create playlist yoki bo'lmasa o'zbek tilida bo'lsa playlist yarating degan yoki playlistni oching degan yozuv chiqadi. O'sha yozuvni ustiga bosasiz. Bosganingizdan so'ng ekranda keyingi bo'lim chiqadi. Ekranda endi ptishka, ya'ni galochka chiqadi. O'sha galochkani bosasiz. Kvadratning ichida va pastda continue yoki bo'lmasa dalche yoki davom ettirish degan knopka chiqadi. O'sha knopkani bosasiz. Endi keyingi qadam ekranda ikkita bo'lim chiqadi. Siz M3U8 degan eng birinchi bo'limni tanlaysiz. Va tanlaganingizdan so'ng ekranda yuqorida yozuv chiqadi va pastda klaviatura chiqadi. O'sha yozuvda e'tibor bering. Zero TV deb yozilgan bo'lishi kerak. Xuddi mana shu yozuv bo'yicha Zero TV deb yozilgan bo'lishi kerak. Agarda Zero TV deb yozilmagan bo'lsa, xuddi shu yozuvni yozasiz. Agarda hech qanaqa yozuv yozmay, sizda programma ishlamay qolsa yoki u bu navman chiqilsa, shunday vaziyatda siz programmani o'chirib, xuddi mana shu amallarni ketma-ketlikda boshqatdan qilishingiz kerak bo'ladi. Keyinchalik. Keyingi qiladigan ishingiz endi o'ng tarafda yuqorida qolishga, ya'ni ptishkani bosasiz va saqlanit qilasiz. Keyin saqlanit qilganingizdan so'ng ekranda quyidagi kanallar yoki bo'limlar chiqadi. Videoga like bosing, kanalimizga obuna bo'ling. Talab va takliflaringiz bo'lsa, video kommentariyasida yozib qoldirishni unutmang. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Videoni iloji boricha imkon qadar hamma tanishlaringizga yuboring.